Savol: ayol kishi vafot etsa, uni qabrga eri qo'ysa bo'ladimi va bir qabrga erkak va ayolni qo'yishlik joizmi? Ayol kishi vafot etsa, eri uni qabrga qo'ysa bo'ladimi degan savol Hanafi mazhabida bo'lmaydi. Er demak, o'zini vafot etgan ayolini jasadini ushlab ko'tarib qabrga qo'yishi mumkin emas. Balki u ayolni mahramlari qo'yishadi. Xo'p, endi bir qabrga erkak ayolni qo'ysa bo'ladimi degan ma'no. Ikkovini birdaniga qo'yish to'g'risida ruxsat yo'q. Alohida-alohida bo'lish kerak. Lekin bu yerda hozir masala chiqyaptiki, hozir Toshkentda qabristonlar juda torayib qolib, eski qabrlarni qazib o'rniga o'sha yangi bir jasadlarni qo'yish, xususan qarindosh urug'larni nasi bo'lyapti. Shunda ayol kishini qabrini qo'yib ustiga erkakni qo'ysa bo'ladimi degan savol chiqyapti. Agar bu o'sha ma'noda bo'ladigan bo'lsa, qabrdagi ko'milgan shaxs chirib bitgan bo'lsa, hech qisi yo'q, qo'yiladi. Qaziganda suyaklarning qoldig'i chiqsa, uni bir chekiga surib turib, ustini tuproq bilan yopib qo'yib, yangi jasadni qo'yilaveradi.